assalomu alaykum aziz obunachilar sizlar bilan yana efirda ko'rishib turganimdan bahoyat xursandman bugun juda bir qiziqarli temani suhbatni olib chiqyapmiz bu suhbatimiz seks va taqiqlangan fantaziyalar deb nomlanadi endi shu narsa borki biz har doim bir ehtiroslarga berilganimizda shu hayolimizga fantaziyalar keladiki shu fantaziyalar orqasidan bizda o'sha moyillik yoki ehtiroslar paydo bo'ladi endi erkak kishi misol uchun ixtilom bo'lganda o'ziga bog'liq bo'lmagan holatda ixtilom bo'ladi shu mana ko'pincha obunachilarimiz yozadi masalan man tush ko'rayotganimda yoki bir xayolimga birdaniga mana shunaqa mana shunaqa ehtiroslar kelib qoladi shu ehtiroslarni orqasidan ehtilom bo'laman yoki shu miyanga kelib mani qiynaydi shuni uh, ko'zizni oldimga ke keltiradigan bo'lsa manda darrov reeksiya bo'ladi man ayolimni xohlayman yoki mana bo'ladi degan gaplar bor endi man shuning uchun bu ehtiroslarni haloli bor fantaziyalarni va haromi bor umuman man hozir aytib olmoqchi o'tirgan narsa faqat islomda emas bu umuman shu seksopatologiyada taqiqlangan o'sha fantaziyalar hisoblangani uchun bu mani ham e'tiqodimga ham o'sha ilmiy ishlarimizga to'g'ri kelgani uchun shu taqiqlangan fantaziyalar to'g'risida aytib o'tmoqchiman bir ilmiy ish qilinadiki to'rt mingdan oshiq bo'lgan erkaklarni fantaziyalari o'rganib chiqiladi eng ko'p fantaziyalar <laughs> o'sha odamlarni ehtirosia keltirish uchun bo'ladigan fantaziyalar <laughs> nima deydigan bo'lsak birinchisi bu uniformali <laughs> ayol hisoblanar ekan ya'ni maktab bolasi o'quvchi stardessa masalan politseyskiy mana shunaqam kiyimdagi nimani ayolni <laughs> ko'z oldiga keltirish yoki <laughs> shunaqa mana ko'pincha shu so, uh, jinsiy ehtiroslarni qondiruvchi uh, har xil o'shu so, nimalar deyiladi uh, fohishaxonalarda shunaqa formada kiyilgan qizlarni o'yin kulgusidan yoki o'shalarni kiyimidan foydalanib erkaklarni o'ziga chaqirishar ekan erkaklar ham xuddi shu narsani ko'proq o'zini fantaziyaga keltirib masalan bilasizki hamshira bu hamshiraga hech qachon masalan yaqinlik qilishi aytib bo'lmaydi kasal tomondan u bu haligi hech erishib bo'lmaydigan bir qanaqadir baryer bor hisoblanadi psixologik odam biladiki bu narsa ro'yobga oshirib bo'lmaydi shuning uchun ko'proq shuni xohlaydi yoki politsiya kiyimidagi ayolni u ham politsiya bu kuch sizga haligi qo'rqinch <laughs> bo'lishi kerak lekin shu ayol <laughs> bilan ham jinsiy anaqa bo'ladigan bo'lsa bu juda yam katta ehtiroslarni kuchaytirib yuboradi bilasizu samolyotda osmonda bu hech qachon mumkin emas bo'lgan narsalar shuning uchun dunyodagi eng ko'p erkaklar o'sha ko'proq o'sha mumkini bo'lmaydigan o'sha xo'jayinlar bilan masalan nachalniklar bilanc yoki shu знаменитостьlar deymiz oh juda katta katta o'sha dunyoga mashhur bo'lgan o'sha знаменитост lar bilan masalan o'sha aloqa bo'lishni ko'zini oldiga keltirarkanda o'shalardan eng ko'p ehtiroslar olar ekan bularni o'sha ko'ziga olib keltirib ko'zini oldiga olib keltirib o'zini o'sha jinsiy aloqaga tayinlashar ekan o'sha ko'proq bizada rolevoy o'yinlar deb aytiladi shu erkaklar ham даrol o'yinlar o'ynaganda mana shu o'zini ehtiroslarini ro'alga oshirish uchun shu formalardan foydalanib начит yaqinlik qilishar kan ikkinchi o'rinda boshqa ratsyali ayollilar turar ekan ya'ni agarda siz oq bo'ladigan bo'lsangiz shu qora tanli ayolni yoki siz qora bo'ladigan bo'lsangiz oq tanli ayolni ya'ni boshqa ratsiyali ayollarni istash va unga o'sha uh, yaqinlik qilishga bo'lgan наhит fantaziya o'sha uh, erkaklarni uh, ichida qilinadigan fantaziyalarni ichida ikkinchida uh, o'rinda turar ekan o'sha uh, getroxa deydi bizada de. uh, begona o'sha rangli uh, boshqa masalan siz osiyolik bo'ladigan bo'lsangiz o'sha uh, yevropalikni yoki yevropaliklarni mana ko'p ko'rasizlar osiyolik o'sha yaponiyalik yoki koreyalik ayollarga ko'p uylanganligini yoki o'sha qora tanlilarni shu oq tanli erkaklarga turmushga chiqqani yoki наbarot shunaqa bo'lganini ko'proq ko'ramiz bu erkaklarni miyasida ko'proq o'sha begona genlarni aralashishidan o'sha tug'iladigan farzand o'sha baquvvat bo'ladi shuning uchun bu hissiyot ularda kuchli bo'ladi ya'ni ilmiy tomondan aytilganda bu kelgusida baquvvat nasl qoldirish uchun bo'layotgan harakat shunaqa fantaziyalarga olib kelar kelarkan uchinchisi bu anal seks hiobanaan ko'p erkaklar o'sha o'zini fantaziyalarida ayollar bilan 'sha orqa tomoniga shu aloqa qilishni xohlar ekan ayollar bunga ekan o'sha og'rug' bo'lgani uchun u muammolar chaqirgani uchun ayollar tomonidan xohlashmagani uchun bu тоже real realizatsiya ya'ni mo'yobga chiqarolmagan fantaziya bo'lgani uchun shunaqa erkaklar ko'proq o'sha anal seksni ekan keyingi o'sha e, fantaziyani nimasi to'rtinchi fantaziyamiz bu gimnastikalar bilan o'sha haligi aloqada bo'lish buni ko'pincha o'sha yoshi ulug'roq bo'lgan erkaklardan ko'proq uchraydigan fantaziya ekan ko'zini oldiga o'sha qomatli ayolni o'sha gimnastika qilayditgan ayolni ko'ziga oldiga keltirar ekan va shular bilan ham o'sha o'zini ehtiroslarini oshirib aşı, ekan и beshinchisi bu gruppavoy deb hisoblanadi ikkita yoki uchta ayol bilan birga o'sha Uh, yaqinlik qilish hisoblanadi ya'ni bu yerda nima oldinda turadi deydigan bo'lsa o'sha ayol kishini ko'ndirish o'sha ikkita yoki uchta ayol bilan birga bo'lishga uni ko'ndirish juda qiyin u ham shu ro'yobga chiqmaydigan fantaziya bo'lgani uchun ko'proq shunga intilish bo'lar ekan keyingisi o'sha oltinchi holat seks no deyiladi bu o'n olti yosh va o'sha yosh turmush qurmagan yoshroq qizlarga bo'lgan o'sha fantaziya hisoblanadi buni sababi shundaki o'sha yoshlik paytida muhabbatini realizata qil olmagan o'sha muhabbat izhor qilganda qizlar tomonidan shu rad javobini olgan erkaklarda eng ko'p uchraydigan holat hisoblanar ekan shuning uchun buni miyasida butun umr o'sha kichkina yosh qizlarga bo'lgan qiziqish kuchli bo'lar ekan shuning uchun bu fantaziyalar uchrab turar ekan keyingisi xo'jayin bilan birga uh, seks solanadi keyin o'sha uh, bu ham shunaqa narsaki xo'jayin katta yoshi u uh, uh, qattiq qo'l xo'jayin e, sizga ish beradi sizni qiynaydi lekin вдруг siz u uh, ayol bilan aloqada bo'ladigan bo'lsak sizga nisbatan mehr beradi sizni ishingiz yaxshi bo'lib qoladi ya'ni mana shu qo'rquvlar boshqasi unda shunaqa kuchli ehtiros chaqirib berar ekan shuning uchun o'sha ko'proq xo'jayinga nisbatan o'sha bilan aloqa qilishga intilish kuchli bo'lar ekan undan keyingisi sakkizinchisi keyin seks odamlarni ya'ni jamoat ichida seks deyiladi bilamizki ya'ni hamma turgan joyda qarab turgan joyda unga nisbatan haligi kuchli ekstrem holat bo'ladida o'sha bekitib birov ko'rib qolmasin shuncha odamni ichida haligi unda adrenalin ko'p chiqadi va shundan foydalanib aloqada bo'lish shu jamoa ichida aloqaga intilish hisoblanar ekan undan keyingi fantaziyamiz e, katta gruppali seks hisoblanar kan уже e, uchta to'rtta beshta e, bo'lgan o'sha ayollar bilan birga shuncha erkaklar bilan birga o'sha e, aloqada bo'lish bu o'sha orgi deb aytishadi ko'pincha eshitgan bo'lsangiz bular e, даже shunaqa otellar ham bor dunyoda shunaqa joylar ham bor borib yig'ilib o'nta yigirmata o'sha juftliklar bir biri bilan almashib almashib o'sha joyda yotishib e, boshqa qildirishib o'sha aloqada bo'lishadi shunaqa narsani e, ko'zini oldiga keltirishar ekan keyingi o'sha e, nimasi e, sadizm deb aytiladi e, yoki e, mazarxizm deyiladi ya'ni e, qiynab o'sha ayol kishiga qanaqadir o'sha zo'rlik ishlatib E, o'ziga e, u bilan aloqa qilish yoki ayol kishidan o'sha qanaqadir shu so, buni e, ko'rgan bo'lsanglar ham kerak kinolarda o'sha so, e, zo'rlab ayol kishi uni zo'rlashini fantaziya qiladi o'sha so, zo'rlaganda ham uni e, zanjirlab qo'yib haligi urishib nima qipchin bilan uradida haligi erkak kishini zo'rlaydi sani xohlayapman <hoklaun> berman mana man bundan bo'lgin deb erkak kishi shundan qattiq ehtiros e, olib u bilan birga o'sha e, aloqaga o'tadi keyingisi o'sha e, seks yoshi katta ulug' bo'lgan erkaklar bilan hisoblanadi nima deymiz buni e, f deyiladi o'sha o'zi e, tengilari yoqmaydi unaqa erkaklarda o'zidan ancha e, katta e, yoshli bo'lgan erkaklar bilan aloqa qilishni ayollar bilan ham aloqa qilishi xohlaydi keyingisi swing deydi bu to'g'risida aytganmiz sin nimaligini bu o'sha er xotinlar ya'ni bir biri bilan almashib turib o'sha yashashi bunaqa klublar bunaqa nimalar dunyoda ko'p su ular ko'proq shunga borishadi va oxirgisi insek deydi o'sha ona onabi yoki ota bilan yoki o'sha o'zini bolalari qizlari yoki o'g'illari bilan birga o'sha uh, ehtiros olish ekan uh, bu mana mana shu aytib o'tgan uh, hamma hozirgi fantaziyalarimiz shu qilingan ilmiy maqolada ko'rsatib o'tilganki hech qanaqa holatda erkak uh, kishi o'ziga uh, bu taqiqlangan fantaziyalarni keltirib misol uchun mastrurbatsiya qilish yoki shu o'zini ayoliga yotish yoki ayollarga bilan birga bo'lmoqlik bo bu uh, juda katta organizm uh, ichida uh, muammolarga olib keladi bundan juda ehtiyot bo'lish kerak shayton bor miyamizga bo'lar bo'lmas har xil xayollar uh, kelishi mumkin shunda o'zimizni saqlab bilishimiz va bu fantaziyalardan chiqib ketishimiz kerak nima maslahat berarkan deydigan bo'lsa doiroq qachon agar bitta tta mana shunaqa sizga hozir aytib o'tirgan tanqidli taqiqlangan fantaziyalardan bittasi miyangizga keladigan bo'lsa chiqib issiq yoki sovuq bo'lgan dush qabul qilish yoki vanna qabul qilish yoki o'sha sport bilan shug'ullanish ya'ni odam o'zini отвлекающий terapiya deydi boshqa narsaga umuman alternativ bo'lgan narsa bilan shug'ullangani yoki bo'lmasam muzika bilan ham yaxshi o'sha ta'sirida o'sha shug'ullanganligi shunaqa narsalar maslahat berilar ekan bu narsalar deydi o'sha sizni fantaziyangizdan olib tashlaydi ya'ni siz shayton kelganda unga hayb bermoqlikka va o'zingizni o'sha shayton xayollardan saqlashingiz kerakligini biz hozir bugun aytib o'tdik bu fantaziyalar hech qanaqa holatda ham normal bo'lmaydi bora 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 agarda shu narsani fantaziya qildirib даjе masturbatsiya qilinsa yoki bir ikki marta shuni использовать qildirib masalan harakat qildirib turib o'zingizni ayolingiz bilan jufti haloligiz bilan yaqinlik qiladigan bo'lsak bu fantaziyalar borgan sari kuchayib boradi va sizni butunlay qamrab olib keyin bu fantaziyalarsiz siz yoki shu narsani e, real holatda qilishingizni e, talab qilaveradi organizm e, sizni to'g'ri yo'ldan urib qo'yadi o'zizni ehtirosingizni yo'qotib qo'yasiz keyin oddiy holatda hech qachon siz aloqa qila olmaydigan bo'lib qolasiz seksual patologiyalarni e, paydo bo'lishi muqarrar bo'lib qoladi o'zingizni saqlang uyda o'tiringlar yana ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar